Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun bizning o'tadigan asosiy mavzuimiz ijtimoiy geografiyaning obyekti, predmeti va vazifalari mavzusiga bag'ishlangan. Bugungi mavzuimizda quyidagi reja berilgan. Ijtimoiy geografiyaning obyekti, predmeti, vazifalari. Ijtimoiy geografiyaning rivojlanishiga hissa qo'shgan olimlar. Ijtimoiy geografiyaning rivojlanish bosqichlari va 4-chi reja O'zbekistonda ijtimoiy geografiyaning rivojlanishi. Hozirgi zamon fanlar tizimida bevosita aholi va u bilan bog'liq masalalarni o'rganishda zamonaviy iqtisodiy va sotsial geografiyaning o'rni katta. Ayniqsa uning sotsial qanoti jamiyat yoki aholi ijtimoiy rivojlanishining hududiy qirralari qonuniyatlarini o'rganish bilan muhim ahamiyatga ega. So'nggi 10 yilliklar tajriba shuni ko'rsatadi, an'anaviy iqtisodiy va sotsial geografiyaning tadqiqot obyekti va predmeti doirasi ancha kengaydi va mukammallashdi. Ijtimoiy geografiya geografiya fanlari tizimida shakllanib borayotgan yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Uning obyekti va predmeti to'la shakllanmagan va bu borada olimlar o'rtasida hozircha munozaralar mavjud. Turli davrlarda bevosita aholi, ya'ni uning yashash, mehnat qilish, dam olish, sog'liqni saqlash, ijtimoiy modellar masalalar bilan bir qatorda hayot faoliyati chet davlatlarda sobiq ittifoq iqtisodiy geografiyasi doirasida ham keng talqin qilinib borilgan. Hozirgi kunda ijtimoiy geografiyaning ikki tor va keng ma'noda talqini mavjud. Jumladan professor Soliyev ijtimoiy geografiyaning tor ma'nodagi geografiyasi bu bevosita inson hayoti bilan bog'liq masalalarni o'rganish yoki uning yashab turgan muhiti bilan munosabatni o'rganuvchi fan deb atab o'tgan. Keng ma'noda ijtimoiy geografiya o'z ichiga bevosita tor doirada ma'nodagi sotsial geografiyani, shu bilan bir qatorda insonning ijtimoiy, madaniy, ma'naviy, ruhiy rivojlanishining hududiy qirralarini ham qamrab o'tgan. Iqtisodiy geografiyaning rivojlanishi va uning muhim qismi bo'lgan sotsial geografiyada geografiyaning kuchayishi ayrim olimlar tomonidan, hatto Baranskiy, Kolosovskiy maktablarining ko'rsatmalaridan qaytish sifatida ham tushunildi. O'tgan asrning 30-chi yillarida sotsial geografiyani yaratish masalasi ko'ldanang qo'yilgan bo'lib, uning muhim bo'limlarining biri asosiy masalalari o'rganildi. Yoki Baranskiy ta'kidlaganidek, geograf nafaqat aholi, uning tarkibi, joylashishi, shu bilan bir qatorda, balki uning fikr, o'ylari, urf-odatlari va madaniyatini ham bilish kerak ekanligi atab o'tilgandi. Ijtimoiy geografiyaning rivojlanishidagi ilk o'zgarishlar xorijda ko'zda tashlandi. Xususan, sotsial geografiyasi tushunchasi 19-chi asrning oxirida fransuz maktabi vakili Leple tomonidan keng foydalanilgan. Yana bir tadqiqotchi Dunbarning ta'kidlashicha, ushbu tushuncha Ruzening chop etilgan 1984 yilgi sotsial geografiya bo'yicha tadqiqotlarda keng qo'llanilgan. Leple maktabining taniqli namoyandalaridan biri Demelon esa geografiyani sotsiogeografiya tarzida talqin qilgan, ya'ni ijtimoiy guruhlarning vujudga kelishi sifatida o'rgangan. 1895 yil ijtimoiy geografiya tushunchasini Reklu tomonidan yozilgan Umumiy geografiya asarida keng qo'llangan. 20-chi asrning boshlariga kelib, Niderlandiyada geografiya va sotsiologiyaning uyg'unlashuvi natijasida yangi fan sotsial geografiya paydo bo'ldi. Uning predmeti jamiyatdagi guruhlar va o'zaro aloqadorlarning regional taqsimlanishini o'rganish deb tushunildi. Endi bevosita nima uchun Niderlandiyada sotsial geografiya paydo bo'lishi deganimiz, sababi aholisi zich hududi nisbatan kam bo'lganligi uchun aholining yashash sharoiti uchun
Niderlandiyada bevosita sotsial-geografiyaning dolzarbligi sezildi. Hozirgi vaqtda ijtimoiy geografiyaning rivojlanishini biz 3 bosqichga bo'lib o'rganamiz. Birinchi bosqichi o'tgan asrning 50-yinchi yillargacha vaqtni, ikkinchi bosqichda o'tgan asrning 50-yinchi 70-yinchi yillarni o'z ichiga oladi, va uchinchi bosqichda 70-yinchi yillardan keyingi va hozirgi davrlarni o'z ichiga oladi. Bevosita har bir bosqich bo'yicha ijtimoiy geografiyaning rivojlanish jarayonlari tadqiq etilgan. Masalan, 50-yinchi yillarda birinchi bosqichi davrida iqtisodiy geografik tadqiqotlar asosan etnografik tadqiqotlar doirasida o'rgangan bo'lsa, ikkinchi bosqichda 70-yinchi yillarga kelib bu aholi geografiyasi keng rivojlandi. Geografik tadqiqotlarda sotsiologik kategoriya va tushunchalar keng qo'llana boshladi. Uchinchi bosqichga kelib, hozirgi vaqtda bevosita ijtimoiy geografik tadqiqotlar sohaviy hamda mintaqaviy jihatlarni kasb etdi. İctimai geografik tadqiqotlarning obyekti va mohiyati xususidagi ilk konkret natijalarni Kabo'ning ishlarida aniqlaymiz. Jumladan, uning fikricha, ijtimoiy geografiya, madaniy geografiya mehnat faoliyati bilan bog'langan, aholi joylashuvi tiplari, uning turmush tarzi, ijtimoiy madaniy xususiyatlarining hududiy tafovutlari, shuningdek, har bir ijtimoiy hududiy odamlar guruhi o'rtasidagi elementlarning murakkab uyg'unligida deb atab o'tgandi. Bevosita ijtimoiy geografiya tuzilishining vazifalarini Green yanada kengroq talqin qildi. Uning fikricha, ijtimoiy geografiya sotsial siklga mansub geografik fanlar bilan birga iqtisodiy geografiyani ham qamrab oladi deb atab o'tgan. Bevosita hozirgi vaqtda kelib, ijtimoiy geografiyaning rivojlanishini olimlar tomonidan 4 ta yo'nalishga bo'lib ajratadi. Birinchi yo'nalishda sotsial geografiya mavjud emas, ammo ijtimoiy jihatlari borligi aniqlangan shubhasiz. Ikkinchi bosqichida sotsial geografiya mustaqil fan sifatida geografik fanlar tizimining quyi pog'onasida joylashgan yoki aholi geografiyasining tarkibiy qismi sifatidagina talqin qilingan. Uchinchi guruhdagi olimlar sotsial geografiya mustaqil fan sifatida geografiya fanlar tarkibida o'rta iyerarxik pog'onada yoki iqtisodiy geografiya bir pog'onada joylashganligini e'tirof etadi. To'rtinchi guruh olimlar sotsial geografiya mustaqil fan bo'lib, ijtimoiy geografiya fanlar tizimida yuqori iyerarxik pog'onada, yoki ijtimoiy geografiyaning sinonimi sotsial geografiya tarkibida iqtisodiy geografiyani ham kiritadi. Mana yuqoridagi olimlarning ta'kidlashib atab o'tishicha, ko'plab olimlar o'zlarining tadqiqot doirasida har biri yuqoridagi bosqichlarni asosiy deb hisoblagan. Masalan, o'zbekistonlik professor Solievning fikricha, ijtimoiy geografiyaning rivojlanish darajasi hozirgi vaqtda 4-chi yo'nalishda, ya'ni 4-chi bosqich deb ta'rif etiladi va ko'plab o'zbekistonlik olimlar ham shu fikrni qo'llab-quvvatlaydi. Hozirgi vaqtda O'zbekistonda ijtimoiy geografiyaning keng ma'nodagi talqini 3 blok yoki tarkibiy qismdan iborat. Birinchi blokka iqtisodiy geografiya, ya'ni bevosita ishlab chiqaruvchi geografiyasi tarmoqlari, ikkinchi blokka aholi bilan bog'liq sotsial iqtisodiy geografik fanlar, uchinchi blokka esa tor ma'nodagi ijtimoiy geografik, aniqrog'i sotsial geografik fanlar kiritiladi. Endi hozirgi vaqtda ijtimoiy geografiyaning oldiga qo'yilgan muhim vazifalari quyidagilardan iborat. Yirik masshtabli sotsial geografik tadqiqotlarni olib borish, ijtimoiy geografiyaning xorijiy mamlakatlar rivojlanishini o'rganish, ijtimoiy geografiyaning barcha yo'nalishlarga tegishli bo'lgan o'ziga xos vazifani, ilmiy tadqiqotlarni natijalarini amaliyotda talqinni kuchaytirish va bevosita ijtimoiy geografiya tegishli tarmoqlarni rivojlantirish, ya'ni aholi geografiyasi joylashuvi, xizmat ko'rsatish, iste'mol va rekreatsiya boshqa tarmoqlarni o'z ichiga oladi. Hurmatli talabalar, mana bugungi berilgan mavzuma shulardan e'tiboran mavzuimizning keyinda mana bevosita berilgan hozirgi vaqtdagi ijtimoiy geografiyadagi shakllanish jarayoni, dolzarb muammolarni o'rganishga qaratilgan shu bilan ma'ruzamiz tamom.